Doim kimgadir yordam berish, yoddan chiqmas loyihalarda ishtirok etish sizga zavq beradimi? Unda bu yangilik aynan siz uchun. Volontyorlar maktabi yurtimiz volontyorlari tanlovini e'lon qiladi. Tanlovda ishtirok etish uchun 18 yoshdan oshgan, xorijiy tillarda erkin so'zlasha oladigan va volontyorlik tajribasiga egalar taklif etiladi. 30 noyabr 1 Respublika volontyorlar forumida g'oliblar e'lon qilinadi va ular xalqaro volontyorlar forumida ishtirok etish imkoniga ega bo'ladilar. Arizalar ishtirok.uz saytida 20 oktyabrgacha qabul qilinadi.